Siz Domstroyda Yangiqo'rg'ondagi filialiga aboy olgani kelmagan bo'lsangiz ham baribir aboy bo'limimizga kirib o'tishingiz kerak. Sababi bizga yangi chiroyli aboylarimiz kelgan. Narxlari ham sizni hayron qoldiradi. Masalan, mana shu orqamizda turgan mana shu aboyda ko'radigan bo'lsak ham, bu Vinicianka Atacento fakturasidagi aboylar. Bularning narxi 175 ming so'mdan Xitoyda Moishi aboylari. Bularda bizda 6 xildan ko'proq rasvetkalar bor. Bularni xonangizga qarab qo'yishingiz mumkin. Keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan aboyimiz ham juda ham skromli. Buni zarli va zarsiz variantlari bor, ko'rishingiz mumkin. Gullari ham juda ham chiroyli. Bularning narxi bo'lsa 199 ming so'mdan Yangiqo'rg'ondagi filialimizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan aboyimizni menimcha hamma mijozlarimiz uylariga, mehmonxonalarga qo'yishgan. O'sha legendarniy fakturadagi aboyimiz mana shu bo'ladi. Keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan aboyimiz Atacento fakturali. Bu ham bir hafta oldin vitrinaga qo'yildi. Bu ham yangi aboy. Atacento faktura ko'rishingiz mumkin. Buni zarli, zarsiz variantlari bor. Bularning narxi ham 199 ming so'mdan. Bularda ham 6 xildan ko'proq rasvetkalari bor. Sizlarga oxirgi ko'rsatmoqchi bo'lgan aboyimiz bo'lsa, Maroqan uslubidagi mana shu aboyimiz. Buni bitta ko'ringlar, qanaqangi chiroyli. Buni ham boya aytgandek 6 xildan ko'proq rasvetkalari bor. O'zingizga qaysi biri yoqsa, shuni xarid qilib ketsangiz bo'ladi. Bu aboylarni ko'rdinglar. Agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa, Yangiqo'rg'ondagi filialimizni manzilni tushuntirib o'taman. Manzil Yangiqo'rg'on markaziy pochta ro'parasida. Hammani Yangiqo'rg'ondagi filialimizda ham kutib qolamiz.